Men o'yinchoqni ishorasalam Xabarovskga Buryatiya degan davlatga sotaman. Postoyanni oladi Buryatiya eshitmagansizlar ham shunaqa xalq bor. Turkiylardan kelgan. Men ham eshitmagan edim yaqingacha. Buryatiya degan xalq bor Baykal ko'lini yonida. Shular ham o'yinchoq oladi va butun shimoldagi o'sha chukchalagacha tarqatadi. Hozir o'sha chukchalaga borsanglar ham toy bola o'yinchoqlarni ko'rib qolishingiz mumkin.